Navruz azaldan odamlar ko'ngliga ezgulik, yaxshilik, shodlik va quvonch olib kiruvchi bayram sifatida qadrlanadi. Bugun yurtimizning barcha hududlarida bayram shukuhi. Yurtdoshlarimizning bayram dasturxoni uchun bozorlar, savdo va ko'ngilochar markazlar, jamoat joylarida an'anaga ko'ra arzonlashtirilgan bayram yarmarkalari tashkil etilmoqda. Bu esa aholi uchun katta qulaylik. Poytaxtimizda ham mavjud dehqon bozorlarida arzonlashtirilgan oziq-ovqat yarmarkalari faoliyati yo'lga qo'yildi. Uchtepa tumanida joylashgan Farhod dehqon bozorida tashkil etilgan savdo yarmarkalari xaridorlar bilan gavjum. Foydali va arzon xarid uchun bozorga kelgan aholi yarmarkadagi narx-navolar bilan birma-bir tanishib, narxdan va mahsulot sifatidan mamnun bo'lmoqda. Hammani kayfiyatlari yaxshi, bahoriy kayfiyatda Farhod bozoriga kelganingizda uje bahridiliz ochiladi. Mana bir tomonda mana sumalaylar pishib tarqatyapti. Yaqin joyga yashaganimiz uchun ko'proq Farhod dehqon bozoridan xarid qilishni yaxshi ko'ramiz. Marketlardan ko'ra arzonlashtirilgan yarmarkalarga juda ham qoniqtiradi. 2,5 mingdan kartoshka turibdi mana, 4,5 ming piyoz, 55 mingdan mol go'shti, qo'y go'shti 60 mingdan, sabzi 3 mingdan olyapmiz. Menga shaxsan ehtiyojimni qondiradi. Chunki bob arzon, sifatlari juda talabga javob beradigan. Asosiysi hamyon bob, har doim bayram arafasida emas, doimiy ravishda bu narx-navo saqlanib kelmoqda. Masalan, meni bilganim mana yanvardan buyog'iga go'sht hech qanday o'zgargan yo'q. O'sha narx-navo. Mana yo'q 17,5 ming ko'rgan bo'lsam, doimiy xarid qilaman. Shunaqa narxda olyapman. Hech qanday bir asossiz oshirgan yo'q. Chunki elga xizmatidan juda ham mamnunmiz. Buyur, yana oldingi yillarga qaraganda tamomila bo'lakcha. Mana Navruz bayramining arafasida roza ish qaqiyapti. Odamlar endi baribir taraddud ko'radi. Masalan, mana shu yaqin atrofda turganim uchun Farhod bozoriga tez-tez kelib turaman. Aholining talabi ehtiyojidan kelib chiqib, bu yerda turli xil yarmarkalar uyushtirilib turiladi va bu yerda arzonlashtirilgan kartoshka, piyoz, umuman kunda ro'zg'orga kerak bo'ladigan mahsulotlar sotilishi tashkil etiladi. Bu ham aholi uchun bir qulaylik. Daladan dasturxongacha tamoyili asosida tashkil etilgan yarmarkalarda savdoga qo'yilgan mahsulotlar narxi bozordagi chakana savdo rastalariga qaraganda nisbatan arzon. Xususan rastalarda mol go'shti 55 ming so'm, qo'y go'shti 60 ming so'm, 1 litr kungaboqar yog'i 17500 so'm, kartoshka 3500 so'm, piyoz 4500 so'mdan va boshqa mahsulotlar ham arzonlashtirilgan narxlarda aholi iste'moliga yetkazib berilmoqda. Biz shu atrofda turamiz, shu bozordan narsalar olib turamiz. Hamma narsalar arzon. Baribir bozorda baraka bor. Bozorga kirib kelishim bilan bahor kayfiyatni sezdim. Musiqalar, bir yoqda sumalak kayfiyatni ko'taradigan darajada bezatilgan. Biz aholi uchun hozirlashgan yarmarkalar tashkil etilgan. Yog', un, shakar, hamma narsalar arzon. Yog' oldim, kartoshka oldim, piyoz oldim. 17,5 mingdan oldim o'simlik yog'larini. Kartoshkalar 3,5 ming, piyozlar 4,5 ming so'm. Go'shtlar 55 ming, 60 ming. Bahoriy ko'katlar chiqqan, mana yalpiz, ismaloq, jag'jag' o'zim ham sotib oldim shularni. Aholimizga qulaylik yaratish maqsadida bayram savdo yarmarkalari tashkil qilingan. Bozorimizda hozirgi kunda qishloq xo'jalik mahsulotlari zaxirasi to'liq yaratilgan. Yarmarkada savdo qiladigan tadbirkorlarga barcha qulayliklar yaratib berdik. Muzlatgichlar bilan ta'minlandi. Oziq-ovqat yarmarkalari fermer va dehqonlarga o'z mahsulotlarini joy uchun ijara to'lovini amalga oshirmay, to'g'ridan-to'g'ri sotish imkoniyatini beradi. Bu ortiqcha xarajatlarni kamaytiradi. Muhimi, yarmarkalarda mamlakatimizning barcha viloyatlaridagi fermerlar o'z mahsulotlarini poytaxt bozorlarida o'zlari sotishi ta'minlanmoqda. Mol go'shti 55 ming, qo'y go'shti 60 ming sotilinadi. Arzonlashtirilgan yarmarkada bayram oldi, bayramdan keyin har doim shunaqa narx. Qo'y go'shtini ham mol go'shtini o'zimiz so'yib, birinchi qo'l o'zimiz tarqatamiz. Arzon narxda xalq uchun sotamiz. Mol go'shti bir 150-200 kilo sotamiz, qo'y go'shti 100 kilo, 120 kilo shunaqa atrofda sotamiz har kun. Tadbirkorlarga ham qulaylik qilib berilgan, uzatishlarni qo'yib berib, ichkarida katta kameramiz ham bor. Go'sht so'yib kelib, shu yerda qo'yib turib, keyin bu yoqqa olib chiqib, bo'lib-bo'lib sotamiz. Bunday narsalarga bizaga to'lovlarimiz yo'q umuman. Joy puli ham, patta puli ham to'lanmaydi. Faqat mana shu arzon narxda sotsak bo'ldi xalq uchun. Chilonzor tumanida joylashgan dehqon bozorining kirish qismida ham ana shunday arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari tashkil etilgan. Bu yerda dehqon fermerlar tomonidan yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari savdosi yo'lga qo'yilgan bo'lib, aholiga arzon narxlarda yetkazib berilmoqda. Daladan dasturxongacha tamoyili asosida tashkil etilgan yarmarkalarda savdoga qo'yilgan mahsulotlar narxi bozordagi chakana savdo rastalariga nisbatan arzon narxlarda. Yaratilgan ushbu qulaylikdan esa aholi mamnun bo'lmoqda. O'zim ham shu Chilonzor dehqon bozori atrofiga turaman. Doimiy ravishda shu bozordan savdo qilaman. Aholi uchun arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari tashkil qilingan. Barcha turdagi mahsulotlar narxlari arzonlashgan. Bu narxlar aholini qoniqtiradi.
bu yarmarkalarni tashkil qilganlarga o'zimiz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Olmazor tumanida joylashgan talabalar shaharchasi hududida aholi uchun asosiy turdagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari yarmarkasi tashkil etildi. 25 ta rastalarda dehqon va bog'bonlar tomonidan yetishtirilgan sifatli va sarxil mevalar, sabzavot va poliz, shuningdek tuxum, go'sht, umuman 30 dan ortiq turdagi mahsulotlar xaridorlarga taqdim etilmoqda. Bundan tashqari plastik kartalar orqali ham savdolarning yo'lga qo'yilganligi talaba yoshlarga manzur bo'lmoqda. Talabalar turar joyida istiqomat qilaman. Mana shu yotoqxonani ro'parasidan yoshlar savdo markazi ochilibdi. Buni talabalarga qulayligi juda ham katta bo'ldi. Chunki deganda narsalar juda ham arzon, yotoqxonamizga juda ham yaqin. Bu yerda hamma narsalar arzon, mana bu do'konlarga, keyin marketlarga qaraganda arzonroq. 2,5 mingdan sabzi, 3 mingdan kartoshka, 4,5 mingdan piyozlar bor. 8 sumdan tuxumlar bor. Men o'zim Sirdaryolikman. Texnika universitetida tahsil olaman, 2-chi kursda. Mana shu yotoqxonada turamiz. Hozir mana shu bozorcha ochilgandan beri talabalarga ancha hamyonbo bo'lib qoldi. Tuxumlari, kartoshkalari, hamma narsalari qulay, arzon narxda. Biz talabalar uchun ancha qulay narxlari. Har kuni mana shu yerdan kelib savdo qilamiz. Kartoshka 3 ming so'm, tuxum masalan 8 so'm, piyozimiz 4,5 ming. Marketlarga nisbatan ancha arzon. Bozorlardagi narxlarning sun'iy ravishda oshib ketishini oldini olish maqsadida Toshkent shahar iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash departamenti xodimlari tomonidan bozorlarda muntazam nazorat va targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda. Shuningdek, tadbirkorlar faoliyatida uchrab turadigan to'siqlarga amaliy yordam ko'rsatilmoqda. Olmazor tumani Qoraqamish dehqon bozori yoshlik shoxobchasida bayram savdo yarmarkasi tashkil qilingan Navro'z oldi. Asosiy maqsadimiz talabalarimizga arzon mahsulot, sifatli mahsulotni ishlab chiqaruvchidan, dehqondan yetkizib berish tamoyili asosida ishlayapmiz. Mana shu yoshlik shoxobchamiz atrofida viloyatdan kelib turib yotib o'qiydigan talabalarimiz uchun 34 ta yotoqxona mavjud bo'lib, unda 14 mingdan oshiq talaba istiqomat qiladi. Bularga biz qulaylik yaratish maqsadida Toshkent shahar hokimligi hamda shahar departamenti tomonidan hamkorlikda yarmarka tashkil qilganmiz. Bu yarmarkamizda 27 xil turdagi mahsulotlarimiz bor. Go'sht mahsulotlariga xaladelik muzlatgichlar bilan fermer xo'jaliklarga qilib berganmiz. Bular uchun joy haqi olinmaydi. Ko'rsatilgan xizmatlarga xizmat puli olinmaydi. Tarozisigacha qilib berganmiz. Hozirgi kunda savdo faoliyatini amalga oshirib turibdi. Talabalarimiz xursand. Amalga oshirilayotgan bu kabi sa'y-harakatlar aholining asosiy turdagi oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish, shuningdek barqaror narxlarda xaridlarni amalga oshirishga imkon yaratayapti.